Bugun sizlar bilan qo'ylarni semirtiradigan ovqatini tayyorlaymiz. Okey, men qopni yechish bor, menga bilmagan nimagadir yomon kayf beradidan qarang. Hanu reklam bo'lardi-yu, bizga kerak bo'ladi oyim, nonvacha ko'tariladi. Bizga kerak bo'ladi arpa, bug'doy. Ozgina kepi ham qo'shamiz, chunki kepi arpa bilan bug'doyni qo'yi tanasiga tezroq yuqishiga, tezroq semirishiga yordam beradi. Bu meni fikrim. Endi bu ovqatimizni yaxshilab aralashtiramiz. Akeli bu yemimizni hazm qila olmasdan shundoq o'tkazib yuborish ham mumkin. Yo drabilka yoki qaynatib pishirib bersanglar ham bundan ham zo'r bo'ladi. Endi bu cho'ki faqat semiz qo'ylarga-da, kichkina qo'ylarga og'irlik qiladi bu. Bu yemni semiradigan qo'ylarga tayyorladik, lekin yana bitta narsa, hamma o'zi qo'yni har xil boqadi akalar. Men qanaqa o'zimda qanaqa boqsam, nima qilib boqsam o'shani ko'rsataman. Kimdirlar kommentariyada yozishi mumkin, bunaqa boqmaydi, bunaqa boqmaydi. O'zi hamma qo'yni o'zi bilganicha boqadi. Qo'y shunaqa yuvosh jonivor, sizni xarakteringizga, sizni ovqatingizga, sizni vaqtingizga ko'nadi. Keyingi videolarimda pishirib qanaqa berishni o'rgataman.